Hammaga assalomu alaykum, Bog'dorchilik o'z kanalining ashaddiy obunachilari. Qisqagina video qilamiz. Mana, diqqat bilan e'tibor berasizlar. Manbo sortli o'riklarimiz pishishni boshladi. 2025 yil 1 may sanasida turibmiz. Taxminan bir hafta 10 kunlik kuni qoldi. Mana, e'tibor berasizlar. Mana. Judayam chiroyli. Kimga manbo sortli o'rik ko'chatlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlar, akalar. O'zimiz Mera bilan 29 S payvand tagiga ulangan manbo ko'chatlari bizada mavjud. Pastda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilib, bemalol kelaverasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'rik pishganda gaplashamiz. Sal nordonligi bor, lekin shirasi ham paydo bo'libdi. Bir hafta 10 kunda sotuvga chiqarishni boshlaymiz.